Assalomu alaykum. Hurmatli Xonqiz o'z YouTube kanalimiz a'zolari hamda kanalimizning aziz mehmonlari. Biz Xonqiz qishlog'i 65-chi qishloq oilaviy poliklinikasini damiz. Bu yerda juda ham bir yaxshi yangilik bo'libdi. Xuddi shu yangilik yoki bo'lmasa qishlog'imiz ahli uchun bir imkoniyat to'g'risida mana shu Nargiz opamızdan eshitamiz. Assalomu alaykum opa, yaxshimisiz? Assalom. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Xonqiz Qurg'ontepa qishloq ayollari. Mana bizni 65-chi qopga O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan ayollar ko'krak saratoni muammolik vrachlar kelib, mana bugun avtomashinalarni o'rnatib ketishdi. Ertadan qolmay ayollar o'zlaringni pasportlaring bilan kelib, tekinga bepul konsultatsiya olib ketishlaring mumkin. Bu apparatlari bor, o'zilari bor. Kelishib, ayollar o'zlaringni kelib, holatlaringni bilan ko'rishib, tanishib, vrachlar bilan maslahat olib ketishlaring mumkin. Maslahatlar tekin. Chimyon, Mindon aholisi ayollar ham kelishlaring mumkin. Bu davlat tomonidan bepul kelgan vrachlar bepul ko'rishib, bepul konsultatsiya berishadi. Marhamat qilib ertadan qolmay kelishlaring mumkin. Rahmat, Alloh razı olsun.